Assalomu alaykum hurmatli o'rganuvchilar. Bugundan biz ingliz tilini eng boshidan o'rganuvchilar uchun seriyali darslarimizni taqdim etishni boshlaymiz. Birinchi darsda sizlar bilan men ingliz tilida so'zlarning joylashuv tartibi haqida gaplashmoqchiman. Xo'p, juda ko'pchilik o'ylaydi yoki juda ko'pchilikda shunaqa fikr bor, birinchi o'rganiladigan narsa ingliz tilida to be bo'lish kerak degan. Lekin benim bir büyük tanışım etkendik, to be'ni o'rganish uchun ham albatta ingliz tilida mingdan ortiq so'zlarni bilish kerak. Shuning uchun biz eng boshidan boshlash uchun sizga qulay va tushunarli bo'lish uchun so'z tartibini o'rganib chiqamiz. Demak, xo'p, so'z tartibi deganda ingliz tilidagi so'zlarni ketma-ket joylashuvini tushunamiz. Xo'p, buni tushunishdan oldin albatta o'zbek tilidagi birorta gapdan misol ko'rishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Demak, bolalar har kuni bog'da futbol o'ynaydilar degan gapni biz birinchi navbatda ingliz tiliga tarjima qilishni va shu gapni ingliz tilidagi so'zlar tartibini qanday bo'lishini ko'rib chiqamiz. Xo'p, birinchi navbatda o'rganishimiz kerak bo'lgan narsa quyidagi formulani ko'rib chiqishimiz kerak. Xo'p, birinchi navbatda subject so'zi turibdi. Subject degani bu harakatni bajaruvchi shaxs yoki narsa. Verb bu fe'l. Harakat yoki holatni bildiruvchi so'z. Masalan, yuguryapman, boryapman, kelyapman. Men, sen, u, biz, Akmal, Guli so'zlari esa subject bo'ladi. Keyingi o'rganadigan narsamiz bu object. Ya'ni object deganda biz nimani tushunamiz? Harakat objektni ustida bajariladi. Men majoziy ma'noda aytayapman. Ustiga chiqib olib bajarilmaydi, balki harakat shuni ustida bajariladi. Masalan, men muzqaymoq yedim gapida harakat muzqaymoqni ustida bajariladi. Shuning uchun ham muzqaymoq so'zi bizning gapda object hisoblanadi. Ya'ni object tushunarli. Keyingi so'zimiz place, keyin esa time. Place bu o'zbekcha tarjima qilganda joy ma'nosini bildiradi. Time esa vaqt ma'nosini bildiradi. Demak, ingliz tilida so'zlarni joylashtirishda biz quyidagi tartibga to'liq amal qilishimiz kerak. Ya'ni birinchi harakatni kim bajarayotganligini aytishimiz va undan keyin harakatni ko'rsatishimiz, undan keyin esa harakatning obyektini ko'rsatishimiz, keyin joyini, keyin esa vaqtni ko'rsatishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, ayrim holatlarda bizning formulada qaysidir so'z bo'lmay qolishi mumkin. Bu hech qanday muammo tug'dirmaydi. O'sha so'zni o'rniga undan keyingi so'zni qo'yib yuborish to'g'ri bo'ladi. Xo'p, keling endi o'zbek tilidagi bitta gapni ko'rib, shuni inglizcha tarjima qilishni o'rgansak. Demak, gapimizda bolalar so'zi harakatni bajaruvchini ko'rsatadi, bu subjekt. Har kuni vaqtni bildiruvchi so'z, bog'da joyni bildiruvchi so'z, futbol obyektimiz. Bolalar futbol ustida harakat qilishar, o'ynaydilar esa bizda fe'limiz, ya'ni harakatni bildiruvchi so'zimiz ingliz tilidagi verb hisoblanadi. Xo'p. Endi o'sha yana bitta narsaga yaxshi e'tibor qilish kerak. E'tibor qilgan bo'lsangiz, gapni boshida birinchi kelayotgan so'z bu bolalar so'zi, ya'ni harakatni bajaruvchi subjekt har doim ingliz o'zbek tilida gapni boshida keladi, lekin harakatni bildiruvchi o'ynaydilar so'zimiz, mana bu o'ynaydilar so'zimiz gapni oxirida kelyapti. Ingliz tilida shu ozgina boshqacha. Birinchi gapni boshida birinchi harakatni bajaruvchisini, keyin esa uni orqasidan harakatni bildiruvchi so'zni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Undan keyin object, keyin joyni bildiruvchi so'z, keyin esa vaqtni bildiruvchi so'zni qo'yishimiz kerak bo'ladi. Xo'p, hozir men sizlar uchun mana shu o'zbek tilidagi gapimizdagi so'zlarni ketma-ket yozib qo'ydim va biz buni hozir mana so'zlardan foydalangan holda ingliz tilida gapizamiz. Xo'p, children so'zining tarjimasi nima? Bolalar, yaxshi. Every day, har kuni. In the garden degani bog'da degani ota-ona. In the garden uchovini bitta so'z hisoblayverasiz, bog'da degan tarjimani beradi. Futbol, futbol. Play, o'ynamoq fe'li. Demak, xo'p, endi biz mana shu so'zlardan foydalanib turib ingliz tilida gapizamiz. Birinchi biz nima qilamiz? Harakatni bajaruvchisini boshiga qo'yamiz. Children. Ikkinchi qiladigan ishimiz harakatni bildiruvchi so'z, ya'ni fe'lni qo'yamiz. Bizda fe'l qani? To'g'ri, play. Play. Keyingi so'zimiz object. Xo'p, bolalar mana shu harakatni bajaradi. Bolalar mana shu harakatni nimani ustida bajaradi? Obyektni ustida bajaradi. Bizning obyektimiz nima? Futbol. To'g'ri o'yladingiz. Children play football. Xo'p, endi gapni
ingliz tilida tuzilayotgan gapning eng asosiy markaziy qismi subject va verbni joylashuvi. Agar subject va verb to'g'ri joylashgan bo'lsa, keyingi qo'yayotgan so'zlaringizda agar xatoga yo'l qo'ysangiz, unchalik katta xato hisoblanmaydi. Lekin juda katta xato qilgan bo'lasiz agar egama kesimni yonma-yon qo'ymasak. Bizda o'zbek tilida harakatni bildiruvchi oxirida keladi. Men maktabga boraman gap oxirida keladi, lekin ingliz tilida biz men boraman maktabga deyishimiz kerak bo'ladi. Xo'p. Gapimizga qaytamiz. Demak, children bolalar play o'ynaydi, futbolni, ha? Demak, keyingi qo'yayotgan so'zimiz play. Joyni bildiruvchi so'z bo'lishi kerak. So'zlar qatoridan joyni bildiruvchi so'zni topamiz. Bu so'z in the garden. In the garden. Demak, joyni bildiruvchi so'zni biz joylashtirib oldik va endi gapning oxirida biz qaydni bildiradigan so'zimizni qo'yamiz. Va bu ro'yxatda bizning so'zimiz everyday so'zi, har kuni degan ma'noni beradi va u ingliz tilida doim odatda gapning oxirida keladi. Demak, hozir biz siz bilan ingliz tilida to'laqonli gap tuzishni o'rgandik va siz o'ylaysiz mumkin, biz so'zlarning tarjimasini bilmasak-chi, ingliz tilida so'zlarni bilmasdan turib qanaqa qilib gap tuzishni bilamiz deysiz mumkin. Lekin bitta narsani tushunish kerak. Ingliz tilini o'rganish uchun unda so'z bilish shart. Agar ingliz tilini o'rganaman desangiz, grammatikasini qay darajada yaxshi bilganingiz bilan, agar so'z boyligingiz bo'lmasa, bu albatta sizda muammo tug'diradi. Biz keyingi darslarimizda albatta so'z boyligini ko'paytirish masalalarida ham siz bilan gaplashamiz. Demak, xulosa yasasak, biz hozir o'zbek tilidagi va ingliz tilidagi gapdagi so'zlar tartibini, farqini ko'rib chiqdik. Bu juda muhim narsa. Men keyingi darslarda sizga gap qurilishidagi boshqa funksiyalar, yana ayrim qoidalarni tushuntiraman va tushuntirishimda menga bugungi o'rgangan formulalarimiz, qoidalarimiz yordam beradi. Xo'p. Bolalar har kuni bog'da futbol o'ynaydilar gapi ingliz tilida children play football in the garden every day deb tarjima qilinadi. Bugungi darsda siz bilan ingliz tilidagi so'zlarning joylashuv tartibini o'rgandik. Keyingi darsda o'sha sizga va bizga hammaga mashhur bo'lgan tibbiy fe'lni o'rganamiz. Aytgancha, Farhod, keyingi darsda ko'rishamiz.